oldingi darsimizda differensial tenglama oldik va unga mos bo'lgan yo'nalishlar maydonini hosil qildik aynan uning yechimni taxminiy ko'rinishda chizib bera oladigan yo'nalishlar maydonini hosil qildik bugungi darsimizda esa teskari ish bajaramiz bizda mana bu yo'nalishlar maydoni tasvirlangan unga mos bo'lgan differensial tenglamani topib ko'raylik mana bu yerda bizda 5 ta differensial tenglama tasvirlangan bulardan qaysi biriga aynan mana shu yo'nalishlar maydoni mos keladi ya'ni qaysi birining yechimini aynan mana shu yo'nalishlar maydoni hosil qilib bera oladi koordinatasi x barobar bir yrk barobar bir bo'lgan nuqta uchun aynan burchak koeffitsientlarini hisoblab ko'raman har bir differensial tenglamamiz uchun x barobar bir ir baro bar barobar birni oladigan bo'lsak mana bunimiz uchun d igrk d x nimaga teng bo'ladi demak minus x y ykga ke bo'lishim kerak minus 1 1 birga bo'lsam minus 1 bo'lar ekan demak burchak koeffitsientimiz minus 1. demak yo'nalishimiz manfiy yo'nalish bo'lar ekan lekin bizda mana bu 1 va minus 1 va 1 bar nuqtani oladigan bo'lsak u holda yo'nalishimiz musbat bo'lyapti ko'rib turganingizdek mana bu yo'nalishlarimiz barchasi musbat yo'nalishlar mana bu yo'nalishlarimiz esa bizda manfiy yo'nalishlar bo'ladi mana bularimiz bularning burchak koeffitsiyenti manfiy lekin bizda mana bu differensial tengnamamiz uchun manfiy burchak koeffitsiyenti ya'ni bunga mos bo'lgan yo'nalishimiz manfiy yo'nalish bo'ladi lekin bizning yo'nalishlar maydonimizda bu yo'nalishimiz musbat bo'lishi kerak demak bu differensial tenglama bizga kerak emas bu qanotlantirmaydi mana bu yo'nalishlar maydonini keling endi ikkinchisini tekshiramiz buning uchun mana buni hisoblaydigan bo'lsak d yk d x ni keling shuni boshqacha rangda yozaman d ik d x ni hisoblaydigan bo'lsak burchak koeffitsientini aynan mana shu nuqtaga mos bo'lgan burchak koeffitsienti demak x dan y ni ayirishim kerak birdan birni ayiradigan bo'lsam nol hosil bo'ladi ya'ni mana bu nuqtadan o'tuvchi yechimning yo'nalishi burchak koeffitsienti nol bo'lishi kerak ekan ya'ni yo'nalishimiz nol bo'lyapti qachon burchak koeffitsient nolga teng bo'lar edi qachonki gorizontal yo'nalish bo'lsa lekin bizda yo'nalishimiz ko'rib turganingizdek gorizontal emas bu musbat yo'nalish qandaydir mana bu mana bu yo'nalishimizni hosil qiladigan bo'lsak mana bu alfa burchagimiz aynan mana bu gorizontal yo'nalish bilan qandaydir musbat burchak hosil qiladi lekin bizda nol bo'lish kerak ya'ni alfa 0 gradus bo'lishi kerak edi mana bu differensial tengnamamiz uchun demak bu differensial tengnama ham bizni qanoatlantirmaydi bizga kerak emas bu mana bu yo'nalishlar maydonini qanoatlantirmaydi sizga o'tadigan bo'lsak buning uchun ham hisoblab ko'raylik demak d igrk d ximiz nimaga teng bunda ham y dan x ni ayiradigan bo'lsak 1 dan 1 ni ayirishim kerak 0 hosil bo'ladi demak buning ham burchak koeffitsiyenti 0. xuddi shunday mulohaza yuritadigan bo'lsak bunda ham 0 bo'lib qoldi lekin bizda yo'nalishimiz musbat 0 ga teng emas aynan 0 ga teng emas shuning uchun ham bu ham qanoatlantirmaydi mana buni hisoblaydigan bo'lsak u holda d igrk d nimaga teng bo'ladi d irk d x barobar bo'ladi demak 1 ga 1 ni qo'shishimiz kerak 2 ga teng bo'lar ekan demak mana bu biru 1 bar nuqta uchun burchak koeffitsiyentimiz ga teng bo'lyapti demak 2 ga teng bo'lsa u qanday burchak bo'ladi qanday yo'nalish bo'ladi taxminan demak tangens alfamiz 2 ga teng bo'lishi kerak tangens alfamiz 2 ga teng degani haqiqatan ham mana bu yo'nalishga mos to'g'ri tushyapti chunki mana bunday o'tkazadigan bo'lsak u holda alfa burchagimiz haqiqatan ham mana bu yer aynan mana bu o'rtasidan o'tadigan bo'lsa u holda mana bu mana bu masofaning ikkilanganiga teng bo'ladi aynan mana bu tangens alfamiz ya'ni alfa burchagimiz haqiqatan ham 2 ga teng bo'ladi keling qolganlarni ham tekshirib ko'ramiz boshqa nuqtalar uchun ham agar ximizni o'stiradigan bo'lsak ya'ni mana bu x o'sib boradigan bo'lsa mana bu nuqtalarimiz uchun yo'nalishlarimiz ham o'sib boradi Haqiqatan ham mana bu x o'sgan sari agar musbat bo'ladigan bo'lsa mana bu nuqtalarimiz uchun ximizni x, x koordinatasini o'stirib boradigan bo'lsak u holda mana bu burchak koeffitsienti ham o'sib boradi ya'ni yo'nalishimiz ham kattalashib boradi mana bu burchagimiz mana bu burchagimiz mana bu burchakka nisbatan kattaroq ya'ni yo'nalishimiz kattaroq vertikal mana bu vertikal yo'nalishga yaqinlashib bormoqda ko'rib turganingizdek mana bu o'sib bormoqda mana bunday ya'ni bizda mana bu hosil qiladigan mana bu burchagimiz mana bu mana bu burchagimiz bu burchakka nisbatan kattaroq mana bu burchagimiz ham bunga nisbatan kattaroq va mana buning ham bunga nisbatan ya'ni yo'nalishimiz tobora o'sib bormoqda mana bu xni o'stirganimiz sari x koordinatasini o'stirganimiz sari demak haqiqatdan ham mana shu differensial tenglama mos kelmoqda mana buni ham qarasak ya'ni y koordinatasini o'stirib borsak ham xuddi shunday yo'nalishimiz o'sib bormoqda ko'rib turganingizdek mana bu mana bu yo'nalishimiz dastlabki yo'nalish bo'ladigan bo'lsa bunga nisbatan kattaroq bunga nisbatan kattaroq bu ham unga nisbatan kattaroq ya'ni x musbat bo'lgan holda yni o'stiradigan bo'lsak yo'nalishimiz ham o'sib borar ekan musbat yo'nalishga qarab o'sib boryapti demak haqiqatdan ham bu differensial tenglamamiz qanoatlantirdi mana bunisini tekshirib ko'raylik keling oxirgisi ham demak buning uchun d i nimaga teng bo'ladi birni birga bo'lishim kerak demak bu aynan birga teng ekan demak bir bir nuqtadagi yo'nalishimiz aynan birga teng bo'lyapti bir yo'nalishimiz esa bizda mana bunday yo'nalish bo'lar edi ya'ni qirq besh gradus burchak hosil qiladi mana bu qirq besh gradusga o'xshayaptiku deyishingiz mumkin shuning uchun keling boshqa nuqtasini tekshirib ko'ramiz misol uchun mana bu nuqtasini oladigan bo'lsam minus biru minus bir nuqtani olib ko'raylik mana bu nuqtadagi yo'nalishni aniqlasak aynan mana shu differensial tenglama uchun demak men yozaman x barobar minus, bar, y baro bar minus bar uçun, yani, Demaik, bir y barobar minus bir nuqta uchun u ularning nisbati yana 1 ga teng bo'ladi ya'ni burchak koeffitsientimiz yana 1 ga teng demak bir yo'nalish bo'ladigan bo'lsa u holda musbat yo'nalish bo'ladi albatta mana bunday yo'nalishimiz bo'ladi lekin mana bu yo'nalishlar maydonida bu yo'nalishimiz manfiy bo'lyapti demak bu differensial tengnamamiz ham aynan mana bu nuqta uchun to'g'ri kelmadi mana bu yo'nalishlar maydoniga faqatgina mana bu differensial tenglamamiz aynan mana shu yo'nalishlar maydoniga mos kelar ekan demak bu differensial tenglamaning yechimini yechimlarini mana bu yo'nalishlar maydoni yordamida yozishimiz mumkin qanday ko'rinishda işte bo'lishini misol uchun birorta nuqta olib ko'radigan bo'lsak mana bu nuqtani olaylik keling mana shu nuqtadan o'tuvchi yechimni hosil qiladigan bo'lsak u holda mana bunday urinib o'tadi va mana bu yo'nalishga mos bo'lgan ravishda mana bunday ko'rinishda mana shu yo'nalishlar yo'nalishlar yordamida biz yechimni yozishimiz mumkin mana bunday ko'rinishda bo'ladi va mana bu yo'nalishga mos ravishda mana bunday yaqinlashadi demak yechimimiz taxminan mana shunday ko'rinishda bo'lar ekan aynan mana shu nuqtadan o'tuvchi yechimimiz yoki bo'lmasam yana yana boshqa biror bir nuqta olib ko'raylik misol uchun keling mana bu nuqtani olib ko'raman mana shu nuqtadan o'tuvchi yechimimiz qanday ko'rinishda bo'ladi demak mana bu yo'nalishlarga mos ravishda mana bunday keladi va mana bu nuqtadan o'tib mana bu yo'nalishlarning yo'nalishlarda buriladigan bo'lsa aynan mana shu yo'nalishlarga mos ravishda demak mana bunday buriladi yechimimiz mana shunday ko'rinishda bo'lar ekan taxminan mana bu yo'nalishlarga mos ravishda mana bu Aynan yechimimiz mana bu to'g'ri chizigimizga yaqinlashyapti ko'rib turganingizdek mana bu yechimimiz ham mana bunga yaqinlashyapti aynan mana shu to'g'ri chizig'imiz bu to'g'ri chizig'imiz qaysi to'g'ri chiziq bo'lyapti bu to'g'ri chizig'imiz ko'rib turganingizdek mana bu minus biru nol nuqta bo'ladigan bo'lsa demak x ga y ni qo'shadigan bo'lsa minus bir mana bu ham minu, nolu minus bir nuqta bo'lyapti demak bu to'g'ri chizig'imiz aynan x qo'shilgan ygrk barobar minus bir degan to'g'ri chiziq ekan aynan mana shu to'g'ri chizig'imiz barcha mana bu mana bu yechimimiz uchun ham mana bu yechimimiz uchun ham assimtota bo'ldi endi keling mana shu to'g'ri chiziq ustidagi birorta nuqta olib ko'radigan bo'lsak ya'ni mana bu nuqtaning o'zidan o'tuvchi yechimni hosil qiladigan bo'lsak u holda bu aynan mana shu yechim bo'ladi mana bu yechimning o'zi ya'ni mana shu to'g'ri chiziqning o'zidan iborat bo'ladi chunki yo'nalishimiz aynan mana shuni ko'rsatyapti mana shunday to'g'riga ketish kerak haqiqatdan ham tekshirib ko'rsak ik plyus bir barobar minus bir bo'lgan vaqtda mana bu diffeesal tengnamamiz uchun mana bu narsa aynan minus birga teng bo'ladi mana bu ifodamiz aynan minus birga teng bo'ladi bunda yo'nalishimiz minus bir ya'ni burchak burchak koeffitsientimiz minus birga teng bo'lishi kerak ekan demak aynan yo'nalishimiz mana shulardan iborat bo'ladi aynan mana shu yo'nalishlardan